Не знаю, точно болела или нет, но у меня был какой-то мерзкий грипп довольно, но на этом все. Надеюсь, не заболеете. Да, я сама надеюсь. Елизавета, сіз спутник вакцинасыны сынап көріш үчін одамлар қанды иғылай әткенеге шақсан гуақ болдыңгіз. Нымаларны көрдіңгіз? Ну, когда я делала эту статью, тогда еще она и сейчас... Мен бу мақоламны езе өткенімді спутник вакцинасы сынауларының үчінчі босқычы бошланы өткенді. У хануз давам етепті. Унге қошылыш үчін Москва хокімлігі сайты орқалы ариза толдырыш суралды. Ammo qizig'i 3-faza endi boshlanayotgan bo'lsa-da, ba'zi amaldorlar, bankirlar va boshqalar sinovlarni aylanib o'tib, vaksinani urdirib olishgan. Hatto ofislarida urdirishgan. Men ko'rgan sinovlarga kelsak, men sinovlar o'tadigan markazlardan biriga bordim. Hokimlik portalidan menga shu poliklinikaga borishni aytishdi. Собственно, первое, что меня спросили, как только я подошла к стойке ресепшена, это в этой организации. И я сначала очень растерялась, я не поняла, о какой организации идет речь. Поликлиникага кирганимда мендан биринчи сўрашгани, сиз ташкилотданмисиз деган савол бўлди. Аввалга бошим қотди. Қанақа ташкилот? Тушунмадим. Нима деяпсиз десам, ўзингиз келдингизми ёки сизни бирор ташкилот юбордими деб сўрашди. Shunda tushundimki, demak kimdir yuborish ham mumkin ekan. U yerda hamshira bilan suhbat, keyin esa ko'p varaqli ma'lumotnomani o'qish uchun torgina dahlizda qanchadir vaqt o'tkazgan bo'lsam, o'sha vaqt davomida sinovga kelgan odamlarni asosan davlat idoralari yuborganiga guvoh bo'ldim. Masalan, kommunal xizmatlar tashkiloti, yo'l xizmati xodimlari kelishdi. Ba'zilari rozi emasman deb yozib berishdi. Va buning bari ro'yxatga qayd etildi. Meni esa sinovga olishmadi. Chunki yaqin orada menda jarrohlik amaliyoti o'tishi kutilayotgandi. Некоторые даже не знают, зачем сюда пришли. Lekin hamshira menga aytgan bir gap miyamda muhrlanib qoldi. U davlat idoralaridan kelayotgan xodimlarga ishora qilib, ba'zilar nega bu yerga kelayotganlarini bilishmaydi ham dedi. Ya'ni ishxonada bor emlanasan deyishgan. Ular nimadan emlanishni ham bilmay kelaverishgan. Rad qilganlar ichida bir yigit esimda qoldi. U xotini bilan homilaga urinayotgan ekan. Ma'lumotnomada aniq aytilgandi. Agar homilaga urinayotgan bo'lsangiz, sinovda qatnashmagan yaxshi deb. Вот. Lekin yigit hamshiralarga men ayolim bilan farzand ko'rishga urinmoqchimiz deganida hamshira unga qarab siz tug'maysiz-ku deya javob qaytardi. Sizningcha sinovlarga ko'ngillilarni yig'ish jarayoni butun Moskvada shunday bo'lganmi yoki bu istisno bir holatmi? Я побывала только в одной поликлинике, поэтому Мен фақат битта поликлиникада бўлдим. Балки бошқаларида аҳвол фарқлидир. Lekin fikrimcha hammasi o'xshash. Chunki Reutersning Moskvadagi byurosida ishlaydigan hamkasblarim ham menikiga o'xshash material tayyorlashdi va ularnikida 7 nafar jurnalist ko'pgina poliklinikalarga borib ko'rishdi. Hammasida bir manzara. Ko'p sonli budjet xodimlariga guvoh bo'lishgan. Adolat yuzasidan aytsam, men borganimda o'z xohishi bilan kelgan ko'ngillilar ham bor edi va men ular bilan suhbatlashdim. Har kimning o'ziga yarasha sabablari bor edi. Kimdir qariya yaqinlarini himoya qilmoqchi, kimdir o'zi kasallikdan saqlanmoqchi. Bir ayol insoniyat manfaati uchun sinovda qatnashishga kelganini aytdi. Sizcha, sizda qanday sabablar bor edi? Men ko'proq jurnalistik qiziqish sabab bordim, chunki aslida hozirda bu vaksinani olsang, u seni o'ldirib qo'yadigan darajada xavfli degan ta'sirot yo'q. Unday hollar hali qayd qilinmadi. Lekin men keyinroq sinovda qatnashgan bir ko'ngilli yigit bilan gaplashdim. Unda vaksinaning o'ta jiddiy salbiy ta'siri bo'lgan. Uning harorati 40 dan oshib ketgan. Yuragi og'rishni boshlagan. Aytishchi, uni yaxshi kuzatishmagan. Qizig'i sinovlar borasidagi kuzatuvlar yaxshi olib borilmayotgani uchun sinov qatnashchilari o'zlari o'zaro Telegram kanal ochib, dori ta'siri haqidagi hikoyalarni ulashishmoqda. Ular o'zlari aksil tanalarga test topshirib, hatto kimda boshqalardan ko'proq aksil tana borligini aytib, maqtanib muloqot qilishyapti. Aftidan juda jiddiy salbiy asoratlar yo'q.
И это очень большое но. Как и мои многие. Лекин. Катта бир лекин. Vaksina ishlab chiqaruvchilar oddiy ko'ngillilar, matbuot, hatto ilmiy tadqiqotchilarning ko'plab savollariga javob berishmayapti. Nega buncha kam odam sinovda qatnashdi-yu, nega darro hukumat unga yashil chiroq berdi degan savollar ochiq qolyapti. Asosiy xavotirlar ichida ham ilk sinovlar qatnashchilari sonining juda kam bo'lgani aytilyapti. Shunday emasmi? Да, потому что на второй стадии... Ха, хатто сыновларнинг иккинчи босқичида. Хориджий рақибларнинг сыновларида юзлаб ва минглаб одамлар қатнашишган. Ва кейинроқ илмий хулосалар олинган. Спутник сыновнинг иккинчи босқичида эса атиги бир неча онта одам қатнашди. Yuzdan kam. Несколько десятков человек, то есть меньше 100. Nega buncha kam? Ko'proq odam jalb qilsa bo'lardi-ku. Это вопрос, который задавали очень многие эксперты и журналисты. Bu savolni ko'p ekspertlar va jurnalistlar berishdi. Vaksina yaratuvchilari esa zarur bo'lgan minimumni bajardik deyishdi. Hech nima Rossiya qonunlariga xilof qilinmadi bilishimcha. Lekin juda ko'plar so'rashyapti. Ikkinchi fazada atigi 20 odamga bu vaksinaning 2 dozasi ham urilgan bo'lsa, nohotki shu xulosaga asoslanib endi minglab odamlarga vaksina urilishi to'g'ri bo'lsa deb. Ha, shu 20 kishida jiddiy muammolar tug'ilmagan, lekin baribir ehtimoliy va kamdan-kam uchraydigan og'irroq asoratlarni ilg'ab olish uchun bu xulosalar yetarlimi? Gap shundaki, biz endi nafaqat sinovlar, balki o'tgan hafta Rossiyada boshlab yuborilgan yoppasiga emlashlar haqida gapiryapmiz. Viloyatlarga ham yuborildi. Endi hech qanday sinovlarsiz uni olishingiz mumkin. Men hozir oddiygina poliklinikaga yozilib, bir necha soatdan keyin uni olishim mumkin. Undan tashqari, agar volontyor sog'lig'ida biron jiddiy muammo paydo bo'lsa, u isbotlab berishi kerak. Aynan shu vaksina tufaylimi bu yoki aloqasi yo'qligini. Masalan, Amerika va Britaniyadagi sinovlar bir kishida paydo bo'lgan qiyinchiliklar sabab to'xtatib qo'yildi. Lekin bizda men hali aytgan yosh yigitda yuqori harorat, yurak og'rig'i, nafas olishi qiyinlashishi yuz bersa ham uni kasalxonaga yotqizishmadi va sinovlarni to'xtatishmadi. Справедливости ради, нельзя сказать, что это массовая история, что Adolat yuzasidan aytishim kerak. Bu keng tarqalgan holatlar emas. Juda ko'p odam shikoyat qilmayapti. Lekin sinalgan odamning o'zi kam, balki shungadir. Yo'q, unday odamlar ko'p emas va ommaviy chiqishlar qilishmadi va bilamizki, sinovlar to'xtatilmadi. Как вы думаете вообще, насколько политика играет? Sizningcha siyosat qanchalar katta rol o'ynayapti? Boya siz raqib so'zini ishlatdingiz. Buni endi hech kim rad etmasa kerak. Haqiqatan ham o'ziga yarasha vaksinalar poygasi yuzaga kelgan, shundaymi? Rossiyada bu qanchalar seziladi? И в России насколько это заметно? Я думаю, что, к сожалению, вы правы. На самом деле, я бы здесь говорила даже не только о России, а Afsuski, siz haqsiz. Bu nafaqat Rossiya, balki butun jahonda poygaga aylanib ketdi. Amerikada masalan Donald Trump tezroq vaksina xulosalarini chiqarishni istadi. U ishlab chiqaruvchilarni atayin buni kechiktirib, uning saylovoldi kampaniyasiga salbiy ta'sir qilishda ham aybladi. Rossiyada ham bu albatta siyosiylashgan. Avgustda Vladimir Putin Sputnikni dunyoda birinchi ro'yxatdan o'tgan vaksina deya e'lon qildi. Uning hatto Sputnik degan nomi ham bunga ishora qiladi. Qarang, biz Rossiya birinchi bo'lib kosmosga chiqqanmiz. Birinchi bo'lib Sputnikni chiqarganmiz. Endi esa birinchi koronavirus vaksinasini chiqardik deyilyapti. Bu Rossiya prezidenti va ilmiy doiralar uchun katta obro'li voqea. Bo'lmasa hali avgustdayoq uni ro'yxatdan o'tkazishmagan bo'lishardi. U Rossiya davlatchiligi uchun katta g'urur bag'ishlashiga hech shubha yo'q. Российского государства. В этом нет абсолютно никаких сомнений, и политический аспект в этом безусловно есть. И насколько есть политический аспект? Vaksinaning boshqa davlatlarga yetkazib berilishida siyosat qanchalar rol o'ynayapti? Uni O'zbekistonga Rossiya savdo vazirining o'zi olib keldi va prezident bilan uchrashdi. Конечно, это важно. Albatta, bu muhim, chunki Rossiyaning hozirgi mavqei shundayki, mana, Rossiya va G'arb o'rtasida ziddiyat bor, lekin biz tinchlikni saqlovchi kuch sifatida
uni barchaga yetkazib berishga tayyormiz. Ayni damda Yevropa ittifoqi Sputnikni olmay turgan ma'quldir. Unga savollar bor, yetarlicha o'rganilmagan deyapti. Bizda esa Rossiya hukumati a'zolari buni aynan siyosiy sabab bilan izohlashmoqda. Ana, vaksina Rossiyaniki bo'lgani uchun olishni istamayapsizlar deb. Shunday ekan, albatta siyosat aralashgan va Rossiya buni faqat mehr oqibat uchun qilmayapti. Ayni damda uning reputatsiyasi ham garovda. Chunki bu vaksina kimga qanday ta'sir qilishi, balki bir yildan keyin uning ta'siri qanday bo'lishi, aksil tanalar davomiyligi va boshqalar Rossiyaga o'zga davlatlar kelajakda qanday munosabatda bo'lishlariga ham ta'sir qiladi. Понятно. Спасибо, Елизавета. Желаю вам здоровья, не болейте. Я тоже. Спасибо вам большое.